Ha, başlayalımsa. Assalamu alaikum qardaşlar, yaxshimisizlar? Ben Nur Mehmet. Bugün Türkiye yaşayan qardaşlar üçün şu Türkiye'deki sağlık ocakları, yine sağlıkni saqlash markaziga münasebetlik bazı uçurlarni ham bahslashni uygun ko'rdim. Hozir tushda mahoratdan foydalanishni tatib o'taman. Men burun ciddi qutulish ishlagan hozir shu Avcılar tarafdagi İstanbul Avcılar tarafdagi bir sağlık ocağıga yerleşkendim. Meşede yanında iş başlamış edi. Şu bir iş kaynağı yakı Uygur qarindoshlar hali keldi qishimga kelib ba'zi savollarni so'rdi, ba'zilar torda so'rdi, ba'zi telefonda so'rdi. Ularga ba'zi telefon javob berishtirishdim. Jiq savollar o'xshib turdi-chu. Masalan, sog'liq o'chog'i nima ish qildi? Sog'liq o'chog'iga qanday tizimtimiz? Doktorlar bilan qanday ko'rishimiz, qanday numar olamiz? Nimalarni qila oladi? Sog'liq o'chog'ining ahamiyati nima? Shu to'g'riliq ba'zi savollar o'xshash savollar kelaverdi. Ularga har qitim qayta-qayta tushundirma endi. Shundan so'ng ba'zi kelmagan qarindoshlar uchun, kelmagan qarindoshlar uchun sog'liq o'choqlarida toza foydalanmagan qarindoshlar uchun shu bugungi videoni tartishim. Mesela başlayalım. Ben onu Word qilib yana yasab qo'ygan edim, shuna yozib qo'ydim. Ha, Word'ni balkim ko'ra olasizlar. Bugun 10 savol qilib qo'ydim. Alloh xos bir keyingi videolarda yana texmo tafsili qilib, har bir temalarni texmo kengaytib tushuntirish orqali qarindoshlarga shu sog'liq o'chog'idan bo'lsin, Turkiyaning sog'lomlik ishlaridan bir yaxshi foydalana olasizlar. Shu umidda yana bahramman. Qanamsa birinchi savoldan boshlaylik. Birinchi sog'liq ocağı qayerda bo'ldi? Turkcha ismi nima? Hemen odam turkcha ismi deb emas, sog'liq ocağı deb. Asli buni uyg'urcha ismi sog'liqni saqlash markazi yoki sog'liqni saqlash punkti deb qo'ymiz-ku. Turkcha sog'liq ocağı deb qo'ydi. Qayerda bo'ldi debdimi? Bu sog'liq ocağı odatda har bir mahallada birdan bo'ldi. Ba'zi mahallada ikkisi bo'ldi texe. Har bir rayonninki kichik mahallalar bo'ldi. Masalan, nima? Mesela Avcılar'ınki bir qancha kichik mahallalardan tuzildi. Avcılar cho'ngroq bir rayon hisob bo'ldi. Buning bir qancha kichik nimalari bo'ldi, mahallari bo'ldi. Aslida har bir mahallada birdan sog'liq ocağı bo'ldi odatda. Buni shu Turkiya Səhiyyə Ministerligi bir tutash nim qildi, ta'sis qildi-chu. Turkcha ismi nima desak, buniki buni yozib qo'ydim. Aile Sağlık Merkezi. Aile Sağlık Merkezi. Yalnız qisqartib ASMM deb qo'ydi. Onun aldı bir san bo'ldi. Mesela men ishlaganim Avcılar 7. nolu ASM. Yalnız 7. Avcılar 7. nolu Aile Sağlık Merkezi. Bazı kişiler bunu mahalle sağlık ocağı deb qo'ydi. Qisqartib sağlık ocağı deydi. Endi ikkinchi savol, sog'liqni saqlash markazi, ya'ni sog'liq ocağı qanaqroq bir yer? Asli bu qanday deymiz, sog'liq punkti dedik. Bu Turkiya Səhiyyə Ministerligi tarafidan ta'sis qilingan, Turkiyada yashayotgan barliq xalqlar uchun sog'lomlik xizmati sunadigan bir markazchi. Ba'zi kichikroq bo'ldi, ba'zi cho'ngroq bo'ldi. Qilgan ishlar o'xshash. %90-95 o'xshab turdi. Bu sog'liq saqlash səhiyyə xizmatining oldingi sepi hisoblanadi. Vatanda shu sog'liq punkti har qaysi davlatlardan bor bu sog'liqni saqlash markazi, saqlash punkti deb. Har bir davlatlarda bo'ldi odatda, har bir mahallada bo'ladi. Turkiyadagisi nilam deb aytsak, Turkiyada yashayotgan barliq mayli pasporti bo'lsin, bo'lmasin, iqomati bo'lsin, bo'lmasin, faqat Turkiyada yashab qolgan bo'lsa, shu badan salomatligini tekshirish, ba'zi kasalliklarni oldini olish, vaksina emlash ishlarini shu sog'liq o'chog'ida qilsin deb tasdiqlagan bir yer. Üçüncü savol. Sog'liq o'chog'ida qanday doktorlar ishlaydi? Sog'liq o'chog'ida doktorlar bor, hemşireler bor, sestralar bor. Yana shu kimlar bor? Nimalar bor? Sestra bor, doktorlar bor, yana shu tozliqchilar bor degandekchi. Ambiyat asos doktorning tiliga olib o'tsak, sog'liq o'chog'ida ishlagan barliq doktorlar odatda shu Turkiyaniki rasmiy diplomasini olgan bo'lishi kerak. Ya Turkiyada o'qib bitirgan bo'lishi kerak, bitirib imtihonlarga qatnashib shu haqiqiy diplom olgan bo'lishi kerak, yo bo'lmasa chet ellik doktorlar masalan menga o'xshash chet eldan kelib shu burun vatanda o'qigan diplomasini shu Turkiyaga tanitib, Turkiyaning imtihonlaridan rasmiy o'tib, qo'lida diplom olgan doktorlar ham ishlaydi. Bu demakchi o'g'lim
sog'liq ocağida ishlagan doktorlar ba'zilar balkim o'ylaymiz buning seviyasi yo'q ekan, bir narsa uqmaydi yo bo'lmasa rasmiy doktor emas degandek emas. Bularning hammasi shu qatma-qat o'tganlarda o'tib, maktabni bitirib, ham Turkiyada nihoyatda test bo'lgan doktorlik imtihonidan shu o'tgan doktorlar bu yerda ishlamaydi. Bo'lmasa hargizmi ishlamaydi. Shunga bu yerda bir qaror qilsak ishlatibdi yo bo'lmasa bilim yo'q bir ishlatdi deb unda o'ylab qolmang. Buni hech qanday bilim yo'q ekan deb o'ylab qolmang. U qatma-qat o'tganlar o'tadi. Endi balkim tajribasi biroz oz bo'lishi mumkin, ammo shu o'tganlar o'tmagan doktorlar bu yerda ishlamaydi. Endi u doktorlarni oila hekim deb qo'ydi. Unvoni oila hekimi bo'lib yozib turdi-chu. Ham shu sog'liq o'chog'idagi teshig'i eshikni oldiga yozib qo'ydi. Ham shu nimaniki, shu doktorning ishxonasining teshig'ini yozib qo'ydi. Ashada aniqlam ko'ra olasiz. 4-chi savol, sog'liqni saqlash markazida, ya'ni sog'liq o'chog'ida qaysi xizmatlardan bahramand bo'ldi? Bu nihoyat muhim bir tema hamda. Bizning Uyg'urlar, asosan shu Uyg'urlar mana shu temada yaxshi bir foydalansin, sog'liq o'chog'idan yaxshi foydalansin deb shunga bu videoni ishlatamiz. Men bu mazmunlarni odatda sotsial taratqularda, masalan, shu Facebookda yo bo'lmasa tor bekatlarda hammasida chiqarib qo'ymadim. Balkim ba'zi qarindoshlar o'qidi. Hozir men qayta bir tunishib o'tay, balkim ba'zilar xat o'qishni ancha yaxshi ko'rmaydi. Sog'liq o'chog'i nimadan qila olamiz? Birinchi cho'nglar yoki bolalar bo'lsin, bularning badan tekshirishni qilib bo'ldi. Haqsiz qon tekshirgil bo'ldi, kichik tara tekshirib bo'ldi, cho'ng tara tekshirib bo'ldi, ham boshqa ba'zi tekshirishlarni qilib bo'ldi. Uni keyingi videolarda texnikni kengaytirib tushuntirib qo'yman. Bularning hammasi haqsiz bo'ldi. Ikkinchisi, mana shu cho'nglar bo'lsin, kichiklar bo'lsin, bolalar bo'lsin, hammasi mana shu kasallik to'g'riliq, sog'liqni saqlash to'g'riliq nima uchun bu ishga maslahat olaydi. Nima uchun bu ishga aytmasangiz kasallik bo'lgan chog'da demoqchi o'g'lim, badanda bir kasallik shubhasi bo'lsa, yoki haqiqatan bir kasallik bo'lsa, yoki kasallik yo'q. Bundan keyin hamda qanday qilish kerak, masalan, vitamin yeyish kerakmi, nimalarga diqqat qilish kerak? Shu to'g'riliq maslahatdan so'raydigan, so'rasi bo'ladigan biriga. Hargizmi yaxshi so'rasam bo'lmaydi deb ishtirib chiqaratmaydi. Uchinchisi, sog'liq o'chog'ida shu qon besimi, qon shakari larni o'lchagil bo'ldi. Badan og'irligini o'lchab qo'ydi. Ham boshqa munosib tekshirishlar qilib qo'ydi. Masalan, qizitma bormi, yo'qmi, geningizda bir masala bormi, yo'qmi, badanda masalan bir ishib qolsa zodi bu haqiqatan bir ishmi yoki bo'lmasa bir yolliqmi, ana ko'rib qo'ydi. Mushlarni qilib beralaydi odatda. 4-inchisi, ilgari qon tekshirish natijalariga maslahat berish, kasal tarixini ratlab berish. Bu ishni hamda ba'zi ancha chiqishi, masalan, aldirash bo'lmagan vaqtida qilib beralaydi. Ham o'zingizning doktor bo'lsangiz qilib beralaydi. 5-inchisi, yuqori qon besimi, qon seyish kasalligi, diabet kasalligi, qalqon osmon bez kasalligi, nafas yo'li o'pka kasalliklari, ziqqa, angina, kanay yallig'i, kanaycha yallig'i, o'pka yallig'i qatorliq shu barliq kasalliklar, yana böbrek teshib, suydik yo'li yallig'i, böbrek yallig'i, oshqozon, uchay, jigar, o't kasalliklari, masalan, oshqozon yallig'i deyli, o't yallig'i deyli, vitamin kamchilik, qon ozlik, yuqumli kasalliklar, masalan, hammasiga bir dastlabki diagnozni qo'ya oladi. Yuqori ehtimolni qo'ya oladi. Bunda ko'p ko'rilgan kasalliklarni-chu. Ular diagnoz qo'yish ancha tas emas. Badan tekshirish orqali, masalan, doktor shu bemorni, sog'liq o'chog'i doktori-chu, bemorni ko'rib, bu yerda shunday emas, dastlabki diagnoz debchi. Bemorni ko'rdi, tutib boqdi, ba'zi tekshirishlarni qildi, qon tekshirib boqdi, kichik tara tekshirib boqdi, dumbisini, o'pkasini anglab boqdi, qatorliq hamma narsa bor. Shu asboblar bilan qildi-chu. Qilish orqali bir dastlabki bir diagnozni qo'ydi. Yoki bo'lmasa 100 diagnoz, yoki bo'lmasa bir dastlabki diagnozni qo'ya oladi. Hem shularga dorini bera oladi, hem maslahat bera oladi. Masalan, bundan keyin buni nima qilishing kerak, ma dorini yeyishing kerak, bir qancha oydan kelib tekshirishing kerak, yoki bo'lmasa paloni bir bo'limga borgin deb shu maslahatlarni beradigan biriga. 6-inchisi, kasalliklar kerak bo'lgan ichadigan dori, kassokuli, asmokuli, boshqa dorilarni yozib beradi. Bu abayaq gap bilan o'xshashliq ichidagi mazmun shu. Hem hattoki ba'zi raporliq dori deb qo'yamiz. Masalan, siz ma'lum bir cho'ng doktorxonadagi yurak kasalliklar bo'limidan bir uzun 2 yillik, 3 yillik bir dori nimasini oldingiz. Qog'ozni oldingiz. Mana shu 3 yil bo'yicha mana shu dorini ichsa deb sizga nimani berdi? Reseptni berdi. Ammo sizga 3 yillik dorini hammani bermaydi so'mkaning ichiga. Faqat 1-2 oylik dorini berdi. Siz o 1-2 dorini yeb bo'lgandan keyin, lekin eshib qolgan 2 yil
10 ay yağmasa iş qilgan vaqtdagi dorilarni sog'liq ocağı kelib, aşay doktorga mesela falan yerden dori ag'andim, rapor bor desangiz, o chaqda doktor sizga davomli shu dorini yengilab sizga sog'liq ocağı doktor shu dorini yengilab berdi. Ana siz o nomer bilan berib dorixona davomli dori olasiz. Cho'ng doktorxona yurganmisan bo'ldi degan gap. 7-si 6-nsi emir qo'shib qo'ygan gap, masalanga zukam bo'lib qoldingiz, yoki o'pka yog'lig'i, o'pka shoxchallig'i, yoki qalqonsimon bez kasali bo'lib qoldingiz. Shu sog'liq ocağı doktorning tajribasi bo'lsa, davolayasizlar, shu dorilarni sizga yozib beralaydi. Shu nomer bilan yoki chiqqan bir qog'oz bilan berib shu dorilarni olib ishlatasiz. 7-nsi homildorlar uchun mana shu sog'liq ocağına ait muhimchu. Homildor bo'lishdan 1 ay burun yoki 2 ay burun yoki andan keyin homildorlik 10 ay jarayonida mana shu sog'liq ocağida kuzatadi. Bir alayda bir ahvolga qolsa normal bir homildor qilish bo'lsa, homildor qilishning oldida bir shikoyat berib, sog'liq ocağı berib, qonlarni tekshirib, mana shu ayol kishiniki, er kishiniki badanda vitamin kamchilik bormi masalangacha, qansizlik bormi, bo'lib ayol kishiniki. Shu narsani bir ko'rib chiqish kerak. Qalqonsimon bezniki roli qandoq, boshqa bir masala bormi yo'qmi, ashula tekshirdi. Tekshirgandan keyin Allohga shukr bir Alloh xolsa bir homildor bo'ldingiz. Andan keyin mana shu 10 ay jarayonida shu nima tekshirdi yana. Mana shu sog'liq ocağida 4 qitim tekshirdi. 4 qitim. Bu 4 qitim tekshirish jarayonida shu har qitim kelgan chog'da bir qon besimingizni o'lchaydi, og'irligingizni ko'rib boqadi, qo'saqni yo'g'lash ahvoli qarab boqadi, birinchi, ikkinchi qitimda qon tekshirib boqadi, kichik teri tekshirib boqadi, ba'zi kesaklarning paydo bo'lish ehtimoli bormi yo'qmi deb shuning nimasini kontrolini qiladi. Kerakli vitaminlarni beradi sizga. Andan keyin 3-chi, 4-chi bo'lib 4-chi qitim kelgan chog'da, yana bu oraliqda yana 1-2 qitim vaksina urdi, bal tuqqan chog'da bir ham masala chiqqanmasin deb. Endi ba'zi nimalar bor. Mazmunlar bor, men uni keyingi videolarda texnik kengaytib tushuntirib qo'yaman. Lekin shu 4 qitimliq aqsi tekshirish, uni oldagi tekshirishlar hammasi yaxshi foydalanish kerak. 8-si yangi tug'ilgan buvoqlarning tapini qanday tekshirdi? Tug'ma kasallik bormi, yo'qmi? Keyingi vaqtlarga nima ta'sir yetkazgan muhim bir qancha kasalliklar bor, tekshirdigan. Shularni tekshirdi. Buvoqlarning ballarning eg'irligini o'sib yetilishini ko'zatib turdi. O'sib yetilishi, bo'yi, eg'irligi, beshiniki chevrasi, beshiniki aylanmasi ularni ko'zatib arxib turg'izib berdi, yozib berdi bir varaq nimaga, daftarga. Daftarni doktorxonaga ko'rsatdi. Shu tuqqan yerda. 10-si buvoqlarning ballarning oylik, yillik vaksinalarini emtib turdi. Ham u to'g'ri tavsiyalarni berdi. Telefon qilib turdi sizga, kelam vaksina urib bu debchi. To'ydan burungi tekshirishlarni qildi, ham shuning munosabatli nimani raporlarni berdi, qog'ozlarni chiqarib berdi. Shu orqali ana to'y düğün saloni, to'y markaziga berib, ashyaga anga oldirib qila olasiz. Bemorlarning badandagi kasalliklarni diagnoz qo'yish uchun kerakli bo'lgan bo'lim doktorxonalarni tavsiya qila oladi. Masalan, keldi bemor, ba'zi og'ir kasalliklar yoki bu sog'liq ocağida qilmaydigan tekshirishlar bo'lib qolsa, davolamaydigan kasalliklar bo'lsa, o chog'da cho'ngroq doktorxona avatidi. Shuning uchun ya bir xat yozib berdi, ya sizga tavsiya qildi a'zoki. Undan sirt yana shu shopurlik pravo elish uchun raporlarni tayyorlab beradi, ammo uningga yana boshqa munosabat bilimlar berish kerak. Uni shu sog'liq ocağı doktor bilan yaxshi bir paranjish qilish kerak. Aslida qo'shib qo'yibman, bu mazmunlar keyingi videoda kengaytib tushuntiramizda. 5-si sog'liqni saqlash markazi kimlar tizimlaydi? Ya'ni sog'liq ocağı kimlar berib shu o'zini tizimlaydi? Odatda bir sog'liq saqlash markazida 2 dan 3, 4, 5, 6, ba'zi 7 ya texnik doktorlar bo'lishi mumkin. U yerga sizning Turkiyada qonunliq iqomatingiz bo'lsa, yoki turk vatandosh bo'lsangiz, cho'qim tizimda olasiz. Agar shu endi ashak doktorniki soni to'shdimi, to'shmadimi? Har bir sog'liq ocağı, har bir doktorniki bir 4000 kishilik bir soni bo'ldi, cheki bo'ldi. Agar o chek to'shib ketsa, o chaqda uni qishlik yana bir doktorga tizimlasan bo'ldi. Bu sog'liq ocağıdagi maqsad shu rayon, shu mahalladagi kishilarniki sog'lomligini kuzatib turish, uzun vadalik, uzun muddatda kuzatib turish uchun tasdiqlangan yer bo'lg'achqa, o'zingizga yaqin bo'lgan yerni tizimlasangiz eng yaxshi bo'ldi. Boshqalar
Endi onun ba'zi ta'sir qilgan omillar bor endi-chu. Masalan, ash doktor bilan u doktorniki sana to'shqanmi, to'shmaganmi? U doktor bilan yaxshi paranglashlamsiz, yaxshi mana shu suhbat qila olamiz. O'zingizniki kasallik ahvolini tushundira olamiz. Tushundira olmasangiz, endi u yerda sizlar tizimlaqqan toza ahamiyati yo'q. Yana bir doktor tizimlasin buni. Uni og'irin deb o'tamiz. Ammo mushu savol qarta sizning nima iqomatingiz bo'lsa, mayli vaqt o'tib ketgan bo'lsinmi, yana tizimla qilib bo'ldi. Keyingi savol keldi. 6-si tizimda uchun iqomat bo'lish shartmi va pasport bo'lsinmi bo'laveramdi. Qon tekshirish, kichik teri tekshirish uchun iqomat bo'lmasa bo'lmaydi-chu. Endi vaksina emtish uchun hech bo'lmasa iqomat numeri va onasining iqomati bo'lishi kerak kichik bolalarga, yangi tug'ilgan bolalar-chu. Agar iqomat bo'lmasa, bu ma'bada o'tgan bir muncha ishlar bor. Ashning ichida vaksina, kichik teri tekshirish, qon tekshirish, cho'ng teri tekshirish qilmasdan boshqa maslahatlarni berish, badan tekshirib qo'yishlarni qila oladi. Lekin qilish shart emas. Siz u doktor agar tizimlatmagan bo'lsangiz, ular sen shu tizimlatgan doktorning qishiga borgin yoki bo'lmasa boshqa biriga avatadi. Ammo u doktor agar bo'sh vaqt topib qolsa yoki bo'lmasa siz kuyingaroq doktor bo'lsa, yaxshi tushundira olsangiz, chiroyli o'zingiz ahvolni bildira olsangiz, doktorini tekshirib qo'ydi. Ammo qon tekshirish, kichik teri tekshirish, cho'ng teri tekshirish, vaksina emtish degandek shu sistemaga kirgizadigan ishlar bo'lsa, iqomat unutilmaydi. 7-savol. Iqomati yo'qlar va pasporti yo'qlar sog'liqni saqlash punktida, ya'ni sog'liq o'chog'ida tekshirish davolash ilib bora olamdi. Ya'ni iqomati yo'q, faqat pasport bor. Yo'qmasa ham iqomati yo'q, ham pasporti yo'qlar bu. Qolsa qanday qilish kerak? Bizning ba'zi uyg'urlar haqida shunday hech qanday bir nimasi yo'q. Shu pasportim yo'q, iqomatim yo'q ba'zi kishilarning-chu. Undaqlar bo'lsa, har bir cho'ngroq rayonniki, masalan, Avjilar rayoni, Küçükçekmece rayoni, Zeytinburnu rayoni degandek cho'ngroq rayonniki shu bo'libmi İstanbulda, boshqa shaharlarda bormi yo'qmi uqmayman, balki bo'lmasligi mumkin, ammo İstanbulda bo'libmi. O'sha har bir cho'ngroq rayonniki shu Göçmen sog'lig'i markazi deb bir sog'liq o'chog'i bo'ldi. Bu ishlar sog'liq o'chog'i o'xshash qilgan ishlari o'xshash, hattoki ba'zi ishlarni jiqra qila oladi. U yerga shu iqomati yo'q, pasporti yo'q kishilar berib, ashada qon tekshirish, badan tekshirish qila oladi. Vaksina yangi tug'ilgan bolalarga vaksina emtilaydi degandek ishlarni qila oladi. Siz ma'lum bir sog'liq o'chog'i bordingiz, iqomatingiz yo'q, pasportingiz yo'q, biz sizni olamaymiz desa, balkim ashta vaqtida shu göçmenlar sog'liq markaziga berib, berib ahvolingizni tushuntirsin bo'ldi. Berib, meni falon kasallik bor, yoki men ahvolim bunday, pasportim yo'q, iqomatim yo'q, lekin men mana kasallikni shu bilinyapman, tekshirib qo'yalamsa, yoki bo'lmasa mening bolam yangi tug'ildi, pasport, iqomati yo'q. Meninkimi yo'q debchi, menga vaksina emtib qo'yamsa, hargiz yoqtirmaydi, qilib qo'ydi uni. Shunga faqat iqomat yo'q, pasport yo'q kishilar ashlar bilan göçmenlar sog'liq markazlarida ko'rish baxsi bo'ldi. 8-savol. Tizimtish tekshirish vaksina emlash uchun pul topshiramdi. Sog'liq o'chog'ida odat emas, sog'liq o'chog'ida pul topshirmaysiz. Men deb o'tgan barliq ishlar faqat shu sog'liq o'chog'ida tizimlaqqan bo'lsangizlar, hatto tizimlanmagan bo'lgan bu tizimlanmadingiz, faqat musofir bo'lib ham keldingiz. Aşağı doktor ko'rib qo'ysa, tekshirib qo'ysa, odat pul olmaydi. Mayli vatandaş bo'ling bo'lmang, iqomatingiz bo'lsin, bo'lmasin, tekshirib qo'ysa pul olmaydi. Mana shu nuqtani yana qayta bir ta'kidlatang. Mana shu ba'zi qarindoshlar shu sog'liq o'chog'i pul olib qolammi, tushundiramay qolamanmi deb ansiraganlar bekchi. Buni aqlin deyman bir qitim. Lekin pul olmaydi. Bu yaxshi qiynab qo'ying. Esingizda qolib qolsin. Abay ben deb o'tgan 8-10 necha yuqorqi xizmatlar mayli qaysi sog'liq saqlash punkti borgan amallar qilib qo'yamdi. Yo'q, unday qilib qo'ymaydi. Qilish deymiz hamda. Qila oladi, lekin bag'amalam qilib qo'ymaydi. Bu yerda ishlagan doktor shu bemor bilan paranglashadi, agar aqlan tizimlatgan bo'lsa-chi. Doktor ko'rsa, paranglashadi, ahvolni so'raydi, kasallik bormi, yo'qmi, uqbaqidi. Qitan shu tekshirishga ehtiyoji bormi, yo'qmi, oni bir qaror berdi. Beriblam, men sog'liq o'chog'iga keldim, men qon tekshirib keldim, qilib qo'ymasam, unda qilmam demaysiz unda haqiqatan. Mayli, mana shu yerlik vatandosh bo'lsin, bunda qilolmaydi.
Faqat shu ehtiyoji bormi yo'qmi bu bemorga? Haqiqatan masalan, ham ehtiyoj bormi degan cho'qim kasallik bo'lishi shart emas. U bemor o'zini ahvolini desam, men ishda yaqin qayerga ketib borman yoki bo'lmasa men badan tekshirib uzun bo'lib ketdi. Bizning cho'nglarda misol kasallik bor yo qalqonsimon bez kasali bor yo boshqa bir kasal bor, shekar kasali bor. Men shuni ansirab qoldim. Deb desangiz, ha to'xta, doktorim o'ylashib boqib, bir ko'rib boqili bormi yo'qmi deb o'choq tekshirdi. Yana birisi shu sog'liq saqlash punkti, ya'ni sog'liq o'chog'iniki ish yuki, shu vaqtdagi ish yuki og'irmi, og'ir emasmi? Odam bek jiqmi, emasmi? Shu sharoiti bormi yo'qmi? Masalan, ba'zi kichikroq sog'liq ojoqlari, masalan, men ishlagan sog'liq ojoqi sal kichik, haftaning 2 soatni 4 qon tekshiramiz. Boshqa cho'nroq sog'liq ojoqlari haftaning 5 kun tekshirdi. Endi ba'zi sog'liq ojoqlari dushanba, seshanba, chorshanba tekshirdi. O'xshamaydi buchu. Shu sharoiti bormi yo'qmi? Shunga nisbatan qaror berdi. Ham shu bemorniki andishasi, yozib o'tdim buni. Bemorning badani alomat bor yo'qligi, alomat bo'lgan taqdirda og'ir yenik darajasi, bemorning andishasi, bemorning umumiy badan ahvoli, shu aloqador tekshirishning ehtiyoji bor yo'qligi aslida hammasini umumlashtirib qaror berdi. Ba'zi qarindoshlar menga deydi, men falon sog'liq o'chog'i bordim, tekshirib qo'ymadi, kori bo'lmadi, u bu debdi. Uni og'irim biroz esim deb o'taman. Tugalab qoldi. O'ninchisi oila doktori, ya'ni sog'liq o'chog'idagi siz tizimlagan doktorni almashtira olamsiz. Odat almashtirg'ili bo'ldi. Men tizimlashni qo'shmabman bu yerga. Tizimlashnikilar videoda tafsilmi deb o'taman. Tizimli bo'lgandan keyin masalanga, u tizimlashmi bir qancha xil usul bor. Birinchisi siz Enabiz deb bir app bor. Men uni bir videosini ishlab chiqarishni o'ylashyapman. Yaqindan ishlab qo'yman Alloh xolsa. Shu app orqali o'zingizniki e-davlat shifringiz bo'lsa, Enabiz appning ichiga kiriblam, shu kunlam shu o'zining oila doktorini belgilaysiz. Masalan, siz Zaytunburni bo'lsangiz, shu o'zining yaqin bo'lgan yoki siz taniydigan bir doktorini bilan belgilaysiz. İkinci usul, shu doktor bilan ko'rishib, sog'liq hojasi berib, shu doktor bilan ko'rishib, men tizimga olib qo'ygan deb iqomatdan bersiz, u doktor ham ma'qul desa, unisini iqomatingizni app qilib, fotokopiya qilib, ko'paytirib app qilib, andan keyin sizga sizning tizimga olib qo'ydi. U bir qancha kundan keyin, hafta 10 kundan keyin shu doktorning nomini o'tasiz. Uchinchi usul, sizningki turayotgan shu rayonniki ilcha sog'liq mudirligi deb bir yer bor. Asha berib, ma'lum bir doktorni bir qog'oz form to'ldirasiz, jadval to'ldirib, aşağıdaki ilçe sog'liq mudirligiga, aşağıdaki ishlayotgan kishilarga bersangiz, ular sistem kirgizib qo'yadi. 3 xil usul bor. Lekin birinchi usullardan oson, telefondan qilamiz, shu kun kechdilam bekitildi. Uni men kelayotgan videoda bir qayta bir ta'kidlab o'taman, chunki men yozmoqchi emasman. Men ularga oila doktorini almashtirib bo'ladimi deb degan savolda mushu 3 usul orqali almashtirib bo'ldi. Telefon almashtirishning eng tez, lekin telefonda mayli ana telefonda bo'lsa 3 oyda bir almashtira olasiz. Masalan, siz bo'lgan telefonda shu Enabiz degan appda mening doktorim, mening yabancı ismim Danexin Normameti deb bekitamiz. Avjlayet reklam qildim hozir. E'lon beryaptim. Normati degan doktorni bekitdim. Lekin men bu doktorni toza yaxshi ko'rmadim. Tajribasi yo'q ekan. Yoki bo'lmasa toza biz yaxshilik paranglashamadik. Dardimni tushunmadi deb o'ylasangiz, telefonni qilsangiz 3 oydan keyin, andan keyin almashtira olasiz. 90 kundan keyin telefonda. Yo'q, men bir shu hafta 10 kun ichida bu doktorni almashtirib bor deb o'ylasangiz, o chaqda siz ilcha sog'liq mudirligiga berib, ashada almashtirsangiz bo'ldi. Men paloni bir doktor tizimlatmoqchi edim. Yoki bo'lmasa, bir usul, siz boshqa bir doktorni yaxshi ko'rdingiz, masalan, bir doktor boshqa bir yerdagi, yoki bundan yon tarafdagi bir doktorni yaxshi ko'rdingiz, yon ishxon deb qo'yaylik. Ash doktorning qishiga to'xtab, men sendan o'tkin bor. Sen hopmasan tizim tepagin, almashtirib bergin desangiz, o doktormi shu yangi doktorlarga tizimga o'xshash qilib, fotokopiya qilib, kimligingizni elib, shu qilib, fotokopiya qilib, ilcha sog'liq mudirligiga o'zi yo'llab berdi. O necha kunlik o'tadi, yoki bo'lmasa siz o'zingiz ilcha sog'liq mudirligiga berib almashtirsangiz bo'ldi. Men hozir shu 10 savolni hammasini xatli qismim bor. Buni tor bekatga chiqarib qo'yman, Facebook'imga chiqardim. Biroz to'liqlab qo'ydim ichini. İşlash vaqtimiz qolibdi. Keyingi videoda bir qancha savollarni tayyorlab qo'ydim. Alloh xolasa, keyingi videoda ma'lum savollarni deb o'tamiz. Masalan, sog'liq saqlash markazidagi oila hekim doktorga udil borsam bo'lamdi. Agar yoki numur randu olish kerakmi? Kerak bo'lsa qanday olaman? Ikkinchi savol, sog'liqni saqlash markazidagi doktorlar bilan qanday fikr almashtirish kerak? Ba'zilari turk, ba'zilari boshqa yerlik doktorlar, ba'zilari Uyg'ur menga o'xshash. Ular bilan qanday bir fikr almashtirib o'zimizniki shu kasal ahvolini qanday tushunishimiz kerak?
Çünkü bekçe anlap ketdim bizning Uyg'ur qarindoshlar. Mahaldagi sog'liq ocağı kirdim. Ular ahvolni tushundiremedim. Yalnız karomidi. Bu bir liqi bir taraflımlik mesele emaschu. O'ylash baqsaq bo'ldi. Ba'zi doktorlar biz o'zimizning kasal ahvolini tushundirmaymiz. Turkcha deyolmaymiz. Cho'qim tibbiy kalima, tibbiy so'zliklarni ishlatmasakmi, hech bo'lmasa normal yerlik til bilan tushundirmaydigan kishilar bor. Ashlar qiynaldi. Andan keyin doktormi qarasa tushundiramayotgan qarish taraf kasal kishi, misol kekeshlayotgan, qarasa cho'ng bir masala yo'q qarashda. Shunga hadablam chiqirdi. Buna degani faqatlam xatolik nimalar emas, bemorlar emas. Doktorlardan bor. Doktorlar ba'zi bek hardi. Ba'zi qarsa tushundiramayotgan, shuncha gap qilib tushundirsakmi bemorga tushunmayotgan. Shu o doktorning ichi siqildi. Endi yana ba'zi doktorlar haqiqatan ba'zining kasal deymiz endi kasbiy axloqiy yaxshi emas. Bu hamma kasbda bor, doktorliklar emas. Hamma kasbda bo'ldi. To'xtama ishtik-ishtiklam qilib chaqaloq kessin. Deydigan doktorlar bor. Boshqa kasbim bor. Yo'q degilmaydi. Atrofingizda hammamizda bor. Shunga buni to'g'ri tushunish kerak. Lekin amal bor shu ishimiz o'zingizning ahvolini tushuntiradigan biroz turkchani o'rganish kerak. Hozir Turkiyada turayotgan Uyg'urlar tangdan to'lsa xiljaq turkchani bilib bo'ldi desakmi bo'ldi, ammo hali ham o'zining ahvolini tushuntirmagan kishilar yana bor. Mana uchurda hamdi. Shularniki bir yordamni bo'ldik yaqin. Bo'vatimiz, bunikimi bo'lamiz, Alloh xolsa. Üçüncü sual sağlık saqlash markazida qanday qachon chiqadi? To'g'rilik darajasi qanchalik? Buni biroz tushuntirish beramiz. 4-chi saqlash markazida natijani nereden ko'ralaymiz? Boshqa doktorlar ko'ralamdi? 5-si oila doktorim bizlar kari yo'q deb his qildimdi. Buning sababi nima? Men biroz deb o'tgan o'xshash. Shu qarindoshlar, sog'liq ocağı to'g'riliq bugun shu 10 savol ustida biroz to'xtalib o'tdik. Endi bu biroz qo'shimcha deb qo'ydiganim sağlık ocağından yaxşı faydalaninglar. Mayli siz vatandaş bo'ling yoki bo'lmang, iqomatlik turing. Sağlık ocağı kishilar haqsiz bo'ladi. Bundan cho'qim foydalaning. Vatandaş bo'lsang texi yaxshi. Faqatlam sağlık ocağının emas, boshqa davlatniki shu imtiyozlardan foydalaning. Genel sağlık sigortada bir xil sug'urtasi bor ekan, har oyda shu agar ishlamasangiz, rasmiy xizmatingiz bo'lmasa, bir 100 necha lira topshirib qo'ygansiz, uni topshirib qo'ying. Foydasi bor uningmi? Agar vatandaş bo'lmasangiz, shu ishimiz sağlık ocağında yaxshi foydalaning. Doktor bilan yaxshi paranglashib, o'zingizga yaqin bo'lgan tanlasangiz bo'ladi normalda. Jirahroq mening qishim kelmadi desanglarmi bo'ladi. Texmi yaxshi tushuntirib qo'yman. Ammo o'zingizning shu mahaldagi atrofdagi yaxshiroq bir doktorni tanlasangiz, u eng yaxshi. Hech bo'lmasa bolalaring masalan ayolingiz homila bo'ldi. Yaxshi tekshirtirasiz, ataytam yugurib kelmaysiz. Bolalaringiz kichik. Ularni akab bo'g'ichi og'rib qoldi, yo'llarda aptozada virus bo'lib qoldi degan ahvollar bo'ldi. O'zining atrofi qismi bo'ldi. Bilmagan masalalarni men javob bera olmayman, lekin bakliqi kichik, masalan, u doktor tekshirtingiz, hamma qonlaringizni tekshirib qo'yibdi, paranglashibsiz, andan yana kelib mendan qayta so'rasangiz, u chaqda men sizni ko'rmagandan ba'zi narsalarni aniqlab berib bo'lmaydi. Shu natijani aklab shu men kelgan yerga kelib, illoki mening nomimni o'tmasinmi, musofir shaklida sizni qayd qilib, mishayda sizni qonlaringizni ko'rsak bo'ldi. Maslahatlarni bersak bo'ldi, aldirash bo'lmagan chog'larda. Ciddi ahvollarda telefon qismi bo'ldi. Ciddi ahvollarda shu bir qancha odatiy kashlar ciddi ahvollarda qarindoshlarni telefonini elib, haqiqatan shu ciddi qutuz bormiz bo'lmaydi ahvollarda maslahat beryapman. Ammo bu shu sog'liq ocağının haqsiz taraflarini yaxshi foydalanasizlar. Maqtimki videoda shu 60-lik so'zlab turay. Ammo ko'pdan ko'p rahmat. Alloh xolsa keyingi videoda savollar, yana boshqa savollar kanalga kelib qolsa, menga so'z qoldirsanglar bo'ldi. Ashlarni hammasini ratlab chiqarib qo'yamiz. Bilamsiz qarindoshlar, o'zingizlarni asranglar, keyingi videoda ko'rishaylik. Hammalar salomatlik yor bo'lsin.